ISFT instituti menga dunyo eshiklarini ochdi. Men Shahnoza Bonu, ISFT instituti xalqaro munosabatlar fakulteti talabasi bo'laman. ISFT instituti menga nafaqat bilimlar eshiklarini, balki dunyo eshiklarini ham ochdi. Bu yerda har qanday hamkorlik tez va amaliy asosda hayotga tatbiq etiladi. Masalan, noyabr oyida Indoneziyaning yetakchi oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlik shartnomasi imzolandi. Ushbu hamkorlik doirasida talabalar almashinuvi hamda o'quvchilarni malaka oshirish jarayonida ko'zda tutilgan edi. Shu asosda fevral oyida biz ISFT talabalari va ustozlar jamoasi Indoneziyaning nufuzli universitetlarida o'qish va tajriba almashish uchun jo'nab ketdik. Tashrif davomida biz xalqaro tajribalar, yangi bilimlar va boshqa mamlakat talabalarining fikrlashi va madaniyati bilan yaqindan tanishish imkoniyatiga ega bo'ldik. Bundan tashqari ISFT instituti talaba almashinuvi doirasida Turkiyaning Aydin universiteti hamda Malayziyaning yetakchi oliygohlari bilan ham faol hamkorlik qilmoqda. Bizning talabalarimiz bu mamlakatlarda amaliyot va ta'lim olmoqda. Siz ham bu imkoniyatdan foydalanishni istasangiz, ISFT institutining xalqaro fakulteti sizga ushbu imkoniyatni taqdim etadi. ISFT institutining xalqaro fakultetlarida moliyaviy boshqaruv, buxgalteriya hisobi va moliya, biznes va menejment, xalqaro munosabatlar yo'nalishi bo'yicha qabul boshlandi. Siz ham ISFT instituti talabasi bo'ling va xalqaro tajribaga ega bo'ling. Karyerangizni xalqaro darajada qurish sari ilk qadamni bugunoq tashlang. Quyidagi havola orqali ro'yxatdan o'ting.